Surxondaryo viloyatining Termiz shahridagi Manguzar mahallasining hududidagi barcha ko'chalar to'liq asfalt qilingan. Ammo faqat bitta ko'chada ta'mirlash ishlari yakuniga yetkazilmay qolgan. Shu sababli bizga mazkur mahalla fuqarolari murojaat qilishdi. Yozda chang, qishda loy, yomg'irli kunlarda esa ko'lmaklarga to'lgan ko'chani ko'z oldingizga keltirib ko'ring. Maktabga borguncha ustim chang va mashinalar o'tgan payt ustimizga loy va bo'sh suvlar sachraydi. Ustimiz kir bo'lib boramiz. Maktabga keyin ustozimizdan ham gapiradi. Bugunlarim chiroyli bo'lib kelamiz, sinik bo'lib kelamiz. Bantiklarimizdan qurayib anov bo'lib qoladi. Changga anov, chang bo'lib qoladi. Ayalarimiz esa qishga qiynaladi. Biz kiyimimizni yuvishdi. Aholining bir necha bor mas'ullarga murojaat qilishlari besamar ketmoqda. Tasvirga olish jarayonida biz mahalla raisidan izoh so'rash uchun telefon orqali bog'landik. Buni qarangki, mazkur mahalla raisini hattoki fuqarolar ham tanimas ekan. Rais janoblari esa hududiga ushbu ko'chaga 2 yil avval tashrif buyurgan ekan. Albatta bunga ko'chaga biz ibndan 2 yil oldin tosh to'kib to'g'irlab berganmiz, resmiy qo'shni o'tkazganmiz. Ajabo mamlakatimizda inson qadri ulug'lanayotgan bir paytda mahalla raisining beparvoligi, o'z kasbiga, o'z ishiga mas'uliyatsizligini qanday tushunish mumkin? Elektr ustunlarini olib kelganman deya ta'kidladi mahalla raisi, ammo aholi esa boshqa fikrlarini oshkor qildi. O'rtada esa janjal paydo bo'ldi. 2021 tosh to'kkanmiz. Bo'ldi. Başka narsa qilganimiz yo'q. Pulimizga to'kdik. Uka, toshni pulimiz pul yig'ib to'kdik. Yo'q, hoy, opa. Hoy. Hoy. Opajon pul yig'ib to'kkani yo'qmi? Pul yig'dik. Mana shu. Sohilda bo'yiga ko'chib kelganlar, ular biz shahardan keldik. Bizga qani sharoit? Yo'limiz asfalt emas. Gaz yo'q deganga ularga qilib berdi. Hamma ko'cha, hamma ko'cha asfalt bo'ldi. Yo'limiz asfalt bo'ldi. Asfalt, lekin gazga garantiya beraman. Mana shu yerda, mana shu yerga asfalt emas, tosh to'kib beraman. Bir bizning ko'chamiz qolib ketdi bu. Mana ko'chib kelganimizga mana shu ko'chalarda 10 yil bo'ldi. 10 yildan beri ko'chamiz mana shaharga 5 km, lekin shaharda hamma joyda asfalt, lekin bizning ko'chamiz qolib ketyapti. Ko'p murojaatlar qildik. Mana kasallar bor. Kasallar skorlar kira olmaydi. Yog'ingarchilik paytlari silkinish mumkin emas. Davleniyasi borlar bor. Biz shu kungacha murojaat qilib minga chiqqanmiz, lekin yo'ldan kelib bizga biz obodonlashtirishdan bizga xatimiz tushgan deb yolg'on yaxshi gaplar bilan shunday qilib bizni aldab kelmoqda. Biz qachongacha aldanib yuramiz? Mana hurmatli prezidentimiz shuncha kuyib yonib xalqni murojaatini quloq solinglar, xalqni qiyinchiligini nima qilinglar deyapti, lekin inobatga olinmayapti. Manguzor mahallasida birgina yo'l muammosi emas, bu hududda boshqa muammolar ham anchagina. Uchta muammo bor. Mana shu ko'chaga biz mahallasidan ham rozi, hammasidan rozimiz. Agar mana shu uchta muammo, bittasi yo'l. Birinchisi yo'l. Yo, mayli, reja asosida. Yo, mayli, men aytayapman, muammoni aytayapman. Mayli, u qachon bo'ladi? Ikkinchisi gaz. Uchinchisi mana shu ko'chaga bitta asfalt jinoq qilib beringlar. Uchta, to'rtta stolbaga bittadan svet ulab qo'yinglar. Mana u ko'cha Mol bozor ko'chasi oxirgacha yaltirab turadi. Ignangni yo'qotsang topiladi-da. Shu o'rinda haqli savol tug'iladi. Bu mahallaga qaraydigan, e'tibor beradigan mutasaddilar bormi yoki shahar markazidagi fuqarolarning yaxshi yashashga haqqi yo'qmi? Biz ham shu mahallani obod bo'lishini xohlaymiz. Yo'llarimiz asfalt, ravon bo'lishini xohlaymiz. Bolalarimiz maktabga borib kelishyapti, ishga borib kelishyapti. Toza, ozoda bo'lib borib kelishini xohlaymiz biz ham. Necha martada murojaat qildik, lekin murojaatimiz hech qachon inobatga olinmadi-da. Bizlar nima qilishimiz kerak? Ko'cha loy, qachon bo'lsa loy ko'chada yuramiz. Svetlarni ham mahalla qilishga yordam bera olmadi. Lekin o'zimiz necha marta murojaat qilib svetlarga o'zimiz svetni stolbani ustiga turib o'zimiz qildirdik lekin. Lekin mana ko'chani ham qilib dedi, necha marta murojaat qilyapmiz, lekin mahalla yordam bermayapti. Shu ko'chadan 20 metr nariga chiqsak, hamma ko'chalar asfalt qilingan, chiroqlar o'rnatilgan, lekin faqat o'rtada shu ko'cha qolib ketyapti. Qachon bizga obodonlashtirib beriladi. Ko'chada yurar ekansiz, chang birdan dimoqqa yopishadi. Bolajonlarimiz har xil kasalliklarni yuqtirib olishyapti, deydi fuqarolardan biri. Kattalar ham, yosh bolalar ham allergik kasal bo'lyapti bundan, changdan.
Pas ko'chalar gazlashtirilgan, o'qma gaz kelgan. Hammada alam qiladigani taksi ko'chani boshidan ko'rdi. Voy yo'lingizga kirmayman dedi, ko'chaga tashlab ketadi. Shu sumka bilan ketasan 600 metrga, sumkangni ortib. Qartugul mahalla raisi gaz ta'minoti bo'yicha avgust oyiga qadar muammoni hal qilishni va'da berdi. Ana u bizlar shuncha asfalt yoshlar ko'chamiz ham. Bo'lsa, shularni ko'chalar asfalt bo'lgan. Lekin u asfalt ko'rmagan. Kim shunday deyapti, qurilish? Gaz qachongacha va'da beramiz? Avgust oyigacha. Aniq-a? Aniq. Yillab mahalla ko'chasiga kelmagan raisning bu gapiga ko'nglimiz oz bo'lsa-da taskin topdi. Qolgan muammolarga esa shahar mutasaddilari e'tibor qiladi degan umiddamiz. Biz esa voqealar rivojini kuzatish bilan birgalikda bu mavzuga yana qaytamiz.